Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari, kanalimizga xush kelibsiz do'stlar. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni va qo'ng'iroqcha tugmasini yoqib qo'yishni unutmang do'stlar. Hop do'stlar, kanalimizga yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni va qo'ng'iroqcha tugmasini yoqib qo'yishni unutmang do'stlar. Sizlardan bir iltimosimiz do'stlar, mana shu analistika bo'limida kanalimizga obuna bo'lmay ko'rib turganlar soni 71% ekan do'stlar. Shunga obuna bo'lib qo'ysangiz barchangizdan xursand bo'laman do'stlar. Va videorolikimizga bir donagina like bosib, o'z fikringizni qoldirishingizni so'rab qolaman. Hop, endi do'stlar videorolikka kelsak, bu galgi videorolikimizda sizlar bilan Galactica City'ni ko'rib chiqamiz. Bu dasturimiz manzili kommentariyada bo'ladi do'stlar. Dasturimiz orqali do'stlar shunchaki sarmoyasiz ravishda pul ishlashimiz mumkin bo'ladi. Hop, ro'yxatdan o'tish juda ham oson do'stlar. Ro'yxatdan o'tish bo'limi kommentariyaga o'tsangiz dastur silkasi bo'ladi. Silka orqali o'tsangiz do'stlar sizlarda ro'yxatdan o'tish oynasi ochiladi. Shundan so'ng ro'yxatdan o'tishni Google akkauntlaring orqali ham ro'yxatdan o'tsalaring bo'ladi. Eng osoni Google emailni tanlaysiz, bironta pochtangizni tanlab ro'yxatdan o'tishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Juda ham oson ro'yxatdan o'tish. Hop, bu yerda birinchi bo'limida referanli bo'limi bor. Bu yerdan do'stlar referallaringizni ko'rishingiz mumkin va mana bu uloqchani bossangiz, mana bu yerda mana shu eng pastdagini bossangiz, mana shu dastur haqida videorolik tayyorlab, mana shu yerga YouTube'gami, Instagram'gami, TikTok'gami barchasiga qo'yib, mana shu videorolikni qo'yib, o'sha videoroligingizni silkasini mana shu yerga joylasangiz, sizga 50% bonus beradi do'stlar. Referanli urvindan na 50% ekan do'stlar. Shu tarzda bonus olishingiz mumkin bo'ladi. O'zi aslida referanli urvin do'stlar mana bu yerda ham bor. Qancha referal chaqirganingizga bog'liq. Hop, 5 ta referal chaqirib, mana shu 10 sentdan ishlasa, siz birinchi bo'limda egallaysiz. 10 ta referalingiz 15 sent. Mana shu tarzda ketaveradi do'stlar. $5, $10, $20gacha borishi mumkin. Hop, bonus bo'limi bor do'stlar. Bu yerda lotereya bo'limi bor. Hop, bu lotereyaga bizda bilet yo'q. Shuning uchun mana bu yerda referanli silkangizni olishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Bu yerda ham bonus bo'limi. Bu yerda turli dasturlar bor do'stlar. Mana shu dasturlarni yuklab ham ishlab olsangiz bo'ladi do'stlar. Mana shu yangi chiqqan dastur adashmasam. Hop, bizga 2000 point beradi yuklaganimiz uchun. Bu ham yangi dastur ekan. Bunisi ham yangi dastur. Buni o'rnatasiz, bo'ldi do'stlar. Sizga 2000 point beriladi do'stlar. Hop, do'stlar, откройте tugmasini bosamiz va dasturdan ro'yxatdan o'tib olamiz do'stlar. Hop, men ro'yxatdan o'tganligim uchun boshqa dasturlar ham bor. Shuning uchun menda avtomatik tarzda ro'yxatdan o'tyapti do'stlar. Dalya tugmasini bosamiz. Mana shunday do'stlar, bo'ldi. Bunda ham shunchaki играйте tugmasini bosasiz. Reklama chiqadi. Размещить.
Hop do'stlar, mana shunday tarzda bo'ladi. Bo'ldi, bizdan boshqa hech narsa talab qilmaydi do'stlar. Shunchaki ekranini yoqib qo'yamiz, internetni yoqib qo'yamiz. Internet kerak. Telefonimizda ekrani o'chmasligi kerak do'stlar. O'chib qolsa ishlamay qoladi dastur. Hop, bu yerga X beramiz. 17 sent. 31 sent ishlatibmiz do'stlar 1 daqiqaning ichida. Hop, ortga qaytamiz. Mana 2000 pointni oldik. Hop, endi do'stlar bunda ham mana shu tarzda ishlab olishimiz bo'ldi do'stlar. Bizdan boshqa hech narsa talab qilinmaydi. Uroveningiz ko'tarilgan sari yaxshilanib boraveradi do'stlar. Bugun qo'yib qo'ysangiz uroveningiz ko'tariladi, lekin yana bundan chiqitganingizdan so'ng yana uroveningiz birinchi darajaga tushib qoladi do'stlar. Mana shunday tarzda ishlayveradi do'stlar. Bizdan sarmoya ham talab qilinmaydi, boshqa hech narsa talab qilinmaydi. Shunchaki ekranimizni yoqib qo'yamiz, internet yoniq bo'ladi uxlashdan oldin yoki telefoningizni ishlatmagan mahalda qo'yib qo'ysangiz ishlayveradi do'stlar. O'zi avtomatik tarzda ishlayveradi. Mana 26 sent yig'ib qo'ydi, hech qancha vaqt o'tgani yo'q. Xuddi shunday tarzda ishlanadi do'stlar. Endi bundan pul chiqarib ko'ramiz do'stlar. Buning uchun biz mana shu bu yerda do'stlar liderlar bo'limi bor ekan. Hop, kelinglar pul chiqarishni ko'rib chiqamiz do'stlar. Vivesti tugmasini bosamiz. Do'stlar, bir kun davomida mana shuncha pul chiqarilgan va 7379 ta odam ro'yxatdan o'tgan va mana shuncha kun qanchadir vaqt davomida mana shuncha pul chiqarib olingan do'stlar. Bu yerda storiyangizni ko'rishingiz mumkin. 2 marta pul chiqarib olganman do'stlar. Barchasini to'lab bergan. Pul chiqarish Binance va Paye'larga ham bor. Zalo Pay. Bu qanaqa narsa kashfoligini bilmadim to'g'risi. Bu yerda turli hamyonlar bor ekan do'stlar. Bizga asosan mana shu Payer kerak bo'ladi. Подтвердить tugmasini bosamiz va bu yerga summani yozishimiz kerak bo'ladi do'stlar. 40 yozaylik. Shunda bizga 5% komissiyasi bor. Hop do'stlar, pullarimiz yetib keldi. $1.31 sent do'stlar. Hop, shunda bizdan 9 sent komissiya olgan bo'ladi. Mana do'stlar, hech qancha vaqt o'tgani yo'q. 22:14 da va dasturda 20 ko'rib turganingizdek hozir bunda bitta obnovit beramiz va mana do'stlar pullarimiz barchasi to'lab berildi do'stlar. Dasturimiz 100% to'lovda. Dastur manzili kommentariyada bo'ladi do'stlar. Shunga o'xshash dasturlarni ham manzili kommentariyada do'stlar. Bunday dasturlar juda kam do'stlar. Shuning uchun sarmoyasiz ishlash mumkin bo'lgan dasturlar qatoriga kiradi do'stlar. Hozirda barcha dasturlarimiz 100% to'lovda, bemalol o'tib foydalanishlaring mumkin bo'ladi. Barchangizga rahmat do'stlar. Joningiz sog' bo'lsin. Keyingi videorolikda ko'rishguncha do'stlar. Videodagi kamchiliklarimiz uchun uzr so'raymiz.